Elhamdülillah Vessalatu vesselamu ala rasulillah Sallallahu aleyhi ve sellem Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in Amma ba'd Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Muhterem aziz ekeukeler Allah'a bir adet şükraneler bulsun Mene yurtlarımız tenç Resulümüzlerimiz faravan Dini diyanetlerimiz hem yaxşilik tamamen qarab boryapti. Allah Ta'ala bu nimetlerine şükrana qilishlikka hem Allah bizlerine tavfiq bersin. Ve qilayotgan şükranalarımızın berekatıdan bu nimetlerini devamlik ve ziyada qilib bersin. Amin. Muhterem aka ukalar, bugün sohbetimiz Yusuf Aleyhisselam kıssasından ibretler degen Sarloha ostida mavizda tezisi kelgan. Shu to'g'risida sohbat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulihi sayyidina Muhammadin sallallohu alayhi va sallam nabiyir rahmati va rasulis salam va ala alihi va sahobatihil kiram. Ammo ba'd. Mana butun Maqtovlar Allohga bo'lsin. Va Allohning rahmati va salomi o'zining rasuli sayyidimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamiki, u kishi rahmat payg'ambari va salom elchisi edilar. Va u kishining ahllariga va ulug' sahobalariga ham bo'lsin. Amin. Muhtaram jamoa, Alloh taolo insoniyatni yaratgandan beri ularga o'zini tanitish va hidoyatga boshlash uchun ketma-ket payg'ambarlar va ilohiy kitoblar jo'natib turgan. Mana hammamizga ma'lum 124 ming payg'ambarni ba'zilar aytadi. Payg'ambarlarni shunaqangi ko'p jo'natgan insoniyat yaralgandan buyog'iga. Biz aytamiz bizning mazhabimizda o'shani Nima qilmaymiz? Sanog'ini aniq qilmaymiz. O'shani sal nimasini ehosini pastlating, uni nima qilib ketyapti. Biz uni sanog'ini mana shuncha deb aniq qilib aytmaymiz. 124 ming deb aytmaymiz deyishadi. Nimaga desa, chunki bu 124 ming bitta bo'ladigan bo'lsa Bitta payg'ambarni payg'ambar emas deb qo'ygan bo'lib qolamiz. Agar bitta kam 124 ming bo'lsa, bitta payg'ambar emasni payg'ambar deb qo'ygan bo'lamiz. Bu to'g'ri kelmaydi e'tiqodimizga. Shuning uchun buni sanog'ini aniq qilib aytmaymiz. Demak, Alloh taolo juda ham ko'p payg'ambarlarni ketma-ket jo'natgan. Bir vaqtning o'zida bir necha payg'ambar bo'lgan. Bir vaqtning o'zida Mana bittasi bitta shaharga, bittasi bitta mahallaga ham payg'ambar bo'lib kelavergan. Va shunaqangi nimaga buni jo'natib turgan? Siz bilan bizni to'g'ri yo'lga o'shalar boshlashliklari uchun. Shu Allohni bizlarga tanitishligi va uning shariatlarini o'rgatishligi uchun bizlarga shularni jo'natgan. Ana shunday shuncha ko'p payg'ambarlarni, shuncha ko'p kitoblarni, shariatlarni nozil qilgan bo'lsa, Alloh taolo o'zini hikmati bilan islom dinini oxirgi din, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni oxirgi rasul, Qur'oni Karimni oxirgi kitob Mana bizlarga berdi. Bizlarnichi oxirgi zamon ummatlari bo'ldik. Boshqalarni yuqorida aytganimizdek bitta mahallaga, bitta qishloqqa, bitta shaharga yoki bitta viloyatga shunaqangi bo'lib kelgan bo'lsa payg'ambarlar. Bizning payg'ambarimiz butun
olamga payg'ambar bo'ldilar. Shuning uchun Alloh taolo va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dedi-da, biz sizni butun olamga payg'ambar rahmat qilib jo'natdik deb aytdi. Demak, shu Qur'oni Karim endi qiyomatgacha mana shu ummatning kitobi va islom dini endi shu qiyomatgacha shu ummatning dini bo'lib qoladi. Bizni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib kelmasliklaridan avval demak nasroniy dini haq din bo'lib turgan, yahudiy dini haq din bo'lib turgan va hokazo Ibrohim alayhisalomga nozil bo'lgan kitoblar haq bo'lib turgan bo'lsa, endi payg'ambarimiz butun dunyoga payg'ambar bo'lishlik bilan islom dini ham butun dunyoga din qilib berilganligi uchun Qur'oni Karim ham butun dunyoga kitob bo'lib qiyomatgacha shu endi bo'lishligini Alloh taolo aytishligi bilan endi boshqa dindagilarning dinlari hammasi mansux bo'ldi. Kitoblari ham mansux bo'ldi. Shuning uchun endi bizning payg'ambarimizga iymon keltirmasalar, u bizning Qur'onimizga iymon keltirmasalar, ana ularni mu'min deb atalmaymiz. Shuning uchun shunaqangi kitob nozil qilinganlarni kitobiy kofir deymiz. Kitobiy deb qo'yamiz. Umuman kitob nozil qilinmaganlarnichi mutlaq kofir, yoki butparast, yoki shunaqangi deb ataladi, yoki o'tparast. Ana shu kitob nozil qilinganlarni kitobiy kofirlar. Ana shu kitobiy kofirlarni boshqalardan, boshqa kofirlardan ajraydigan ba'zi bir ishlari bor. Agar o'sha o'zlarining dinlariga amal qilib turgan bo'lsa, o'sha so'ygan narsalari bizlar uchun ham halol bo'lib qoladi. Chunki agar kitobiga muvofiq so'ysa, bismillahi Allohu akbar deb so'yadigan bo'lsa, ular ham shunday deb so'yishga buyurilganda, shunday deb so'ysa, o'shalardagi ana yesa bo'ladi degan, ayollari musulmonlar uchun halol degan shu oyati karima bor. Ana shunga muvofiq shu boshqa kofirlardan farq qiladi. Endi mana shu bizga nozil qilingan, endi qiyomatgacha shu Qur'onning hukmi turadigan bo'lsa, mana shu Qur'onning hukmlarini ichida uchta narsa, asosan uchta narsani bayoni ketadi. Masalan, bittasi e'tiqodiy masala bo'lsa, ikkinchisi diniy hukmlar bo'lsa, uchinchisi o'tgan qavmlarning qissalari ketadi. Tarix, bu Qur'oni Karimni aytishingiz mumkin. Shu mukammal kitob deyiladi-yu, aytdi anov ximiya fizikalarni bayon qilinmagan desangiz, yo'q, bu kitob ximiya kitobi yo fizika kitobi emasda, bu hidoyat kitobi. Siz bilan bizni e'tiqodotimizni to'g'rilab va ibodatimizni to'g'rilashlik uchun nozil qilingan kitob. Shuning uchun hudallil muttaqin dedik Alloh taolo sura Baqarani boshida alif lam mim zalikal kitobu la rayba fi hudallil muttaqin dedi. Demak bu hidoyat kitobi. Nima uchun muttaqinlar uchun hidoyat deyapti? Bu masalan hammaga barobar nozil qilingan. Hamma shuni o'qish kerak, shunga amal qilish kerak-ku desa, bundan asosan foydalanadiganlar taqvodorlarda. Shuning uchun haqiqiy hidoyat o'sha muttaqinlar uchun deb Alloh taolo bayon qilyapti deydilar. Demak, bizlarga o'sha o'tgan qavmlarning qissalari ham shu yerda bayon qilingan bo'lsa, o'sha qavmlarni ba'zisini maqtab bayon qilingan, ba'zisini yomonlangan. Demak, o'sha
maqtalgan bo'lsa ularning ba'zisini. Bizning kitobimizni ichida, bizning hukmlarimizni ichida o'shalarni maqtalgan holatini, hukmi agar Qur'onda, hadisda kelmagan bo'lsa, shar'u man qoblana deydi. Bu ham to'rtta asosiy hujjatimiz bo'lsa, Qur'on, hadis, qiyos, ijmo. Ijmo qiyos, ana shu to'rtta asosiy hujjatimiz bo'lsa, yana oltita ziyoda yana hujjatimiz bor. O'shandan bittasi shar'u man qoblana deydi. Bizdan ilgarigilarning shariatlari ham bizga hujjat bo'ladi. Qachon? O'zimizning Qur'onda yo hadisda o'shani hukmi kelmagan bo'lsa, Alloh Qur'onda ama o'shalarni qilgan ishlarini maqtab zikr qilgan bo'lsa, ana shu bizga ham hujjat bo'lib qoladi. Yomonlangani bo'lsa, yo'q, u hujjat bo'lmaydi. Shuning uchun o'sha maqtalganlardan o'rnak olamiz. Yomonlanganlarning amallaridan biz ehtiyot bo'lib o'zimizni tortamiz. Hammamizga ma'lum, mana Qur'oni Karim qissalarining ichida eng chiroylisi Hazrati Yusuf alayhissalomning qissalari. Bu haqda Alloh taolo shunday deydi. Estaizu billah. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين dedi. Biz sizga ushbu Qur'on surasini vahiy qilishimiz bilan birga go'zal qissani aytib berurmiz dedi. Siz esa ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam undan ya'ni vahiydan oldin bexabarlardan biri edingiz. Ya'ni biz sizga buni vahiy qilib bermasimizdan ilgari Yusuf alayhissalomning qissalarini bilmasdingiz deb Alloh taolo aytayapti. Buni ahsanal qasos degani qissalarning eng yaxshisi, chiroylisi deyilganida bir necha sabablarga ko'ra aytilgan deyiladi tafsirlarda. Bu yerda aytilmagan bitta holatini aytib qo'yaman. O'sha ya'ni shu surani ichida to'laligicha Hazrati Yusuf alayhissalomni boshidan kechirgan voqealarini zikr qilib berilishligi boshqa payg'ambarlarnikini mana yerda bitta oyat bilan, nariyoqda to'rtta oyat bilan, bir yerda yana bitta oyat bilan bayon qilingan bo'lsa, Yusuf alayhissalomni qissalarini shu Yusuf surai Yusufni ichida hammasini to'lig'icha bayon qilib berilganligi ana qissalarda eng chiroylisi bo'lganligiga dalolat qiladigan bitta holat. Yana bu yerda ko'p ibratlik holatlar ko'p juda. Shu sura Yusufni agar ibrat bilan, e'tibor bilan o'qisangiz, ko'p ibratlanadigan holatlar bor. Mana bugun sizlar bilan o'sha ibratlanadigan holatlarni ba'zi birlarini ko'rib o'tamiz. Alloh taolo o'zi bunda shunaqangi ibrat borligini bayon qilib laqad kana fi yusufa va ikhwatihi ayatul lisailin deb bayon qilyapti. Haqiqatda ham Yusuf va uning birodarlari, aka-ukalarining qissasida so'rovchilar uchun alomatlar bor, deyapti mana. O'sha alomatni ko'rib turib biz ibrat olamizda. Ana shuni aytib beryapti. Bu sura hammamizga ma'lum Makkada nozil bo'lgan, payg'ambarimiz alayhisalom uchun og'ir sinovlar bo'lgan Makkada. Makka hayotini ko'rsangiz, musulmonlar, hatto payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uchun ham juda ham og'ir bo'lgan davr. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'ldiramiz deyishgacha borishgan, o'ldirishga harakat qilganlarida ana u kishi hijratga keyin ruxsat bo'lib, hijrat bo'lib chiqib ketganlar. O'rnilariga Hazrati Ali karramalloh vajhahu yotib turgan. Ular poylab turib, hamma uxlagandan keyin kirib, u ham uxlab qolgandan keyin agar bilib qolsa, uyg'oqligida kirsak qochib ketib qutulib qolmasin deb poylab yotgan, poylab o'tirgan Hazrati Ali karramalloh vajhahu onlarda yotaverganlar. Yotibdi, uxlab olsin, deb nima qilgan? U kishi hijratga chiqib ketganlar.
Ana shunaqangi mashaqqatli sinovlarni boshlaridan kechirib turgan paytlarida Alloh taolo bu kishini Hazrati Yusuf alayhissalom ham shunaqangi mashaqqatli sinovlarni bosib o'tganliklarini, natijada najot topganlarini eslatishlik bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kuchlik tasalli beryapti-da shu yerda Alloh taolo. Mana shu surani u kishiga nozil qilishlik bilan. Oxir oqibat u zot, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bu ishlaridan najot topishlari, islom yer yuziga tarqalishini xushxabarini Alloh berib qo'yyapti shu bilan. Hazrat Yusufni qissalarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytib berishlik bilan. Mana shu surani o'qib turgan paytimizda juda ham ko'p ibratlik holatlarga duch kelamiz. O'shandan ba'zilarini bugun ko'rib o'tamiz deb aytdik. O'shandan birinchisi sir saqlash. Odam sir saqlashligi kerak ekanligini shu surani o'qiganimizda boshlaridayoq bilib olamiz. Chunki Yusuf alayhisolatu vasallam otalari Yaqub alayhisalomga ajoyib tush ko'rganliklarini aytdilar. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin dedilar-da. Men tushimda 11 ta yulduzni ko'rdim va quyosh oyini ko'rdim. Shular hammasi menga sajda qilayotganini ko'rdim. Tushimda deganlarida Yaqub alayhisalom darro bildilar-da. Bu payg'ambar bo'lishligini, bu o'g'illari payg'ambar bo'lishligini bildilar shu tushdan. Bo'lib turib, o'zi mana o'g'ay akalari bor edi, bitta o'zlari bilan Binyamin degan, o'zlari bilan ota-onasi bitta ukalari bor edi, qolganlarini onasi boshqa edi. 11 ta aka-ukalarini, nimasi 10 ta aka-ukalarini onasi boshqa edi. Ala o'zi Yusuf alayhisalomni yoshligidan otalari u kishiga muhabbatlari ziyodaligini ko'rib, uni aka-ukalarda achchig'i kelib yurardi. Bu Yusuf bilan ukasi otamizga bizdan ko'ra yaqinroq. Shuni o'ldiraylik, shuni. Keyin otamizni muhabbati o'zimizga qoladi deb oxiri o'ldirishgacha harakat qilishdi. Keyin ichlaridan bittalari o'ldirmanglar, shu mana quduqqa tashlab yuboringlar degan nimani maslahatni berib quduqqa tashlab yuboradi. Keyin shuning uchun mana uni Yusuf alayhisalomdan shuni eshitib turib, nima dedilar? Iz qala Yusufu ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin degan. Mana hozir aytib o'tdik shuni. Mana shu oyatni, shu gapni Hazrat Yusuf alayhisalom otalariga aytganlarida nima dedilar otalari? Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kayda inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin dedilar. Ey o'g'ilcham dedilar. Bu tushingda ana akalaringga aytma dedilar. Chunki ularning hasadi yana ziyoda bo'ladi. Buni payg'ambar bo'lib nima bo'lib ketar ekan deb, bizdan yana oldinga o'tib ketar ekan deb yana hasadi ziyoda bo'lib, ana ular bir makrlarni qilib qoladi. Chunki shayton inson uchun aniq dushmanligi aniq bo'lgan dushman bu. Ularni qalbiga shu dushmanchilikni solib, odamlarni o'rtasini buzishga harakat qiladi. Bo'lmasa baribir otasi bir ular o'zi bunga yomonlikni ravo ko'rmasligi kerak, lekin shayton ig'vo qiladi-da uni deb aytdilar. Demak, mana shu Hazrati Yaqub alayhisalomning o'g'illariga buni aytmagin akanglarga deyishliklaridan ma'lum bo'lyaptiki, inson ba'zi bir sirlarni ichida saqlab turishligi kerak ekanda. Nima gap bo'lsa, aytib yuborish kerak emas ekan. Insonni hech kimga aytmaydigan siri bo'lish kerak. Eng yaqin odamigagina aytadigan siri bo'ladi. Lekin
Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullu sirrin cevezel isneyni şa'a dediler de. Şa'a dediler. He? Her bir sır ilk kişiden taşkariye çıksa o terkap gitedi dediler. İlk kişi kim digende bazılar özü bilen Allah'ın ortasındaki busa turardı. İlk kişiden taşkariye çıktı mı terkaydı. Bazılar ilk kişiden murat ikisi labda etken. İlk kişi digende ikili lab. İkili labda içi de tursa turardı. Labdan taşkariye çıktı mı demek terkaydı digen. Nimani qilishgan tavjihdir. Demak, xususan oilaviy sirlar yoki o'zga mu'min musulmonlarni bizga ishonib aytgan sirlariga omonatdor bo'lishimiz kerak bo'ladi. Omonat bo'lmagan odam la imana liman la amanata lahu dedilar-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Omonati yo'q odamda iymoni yo'q dedilar. Demak, o'sha omonatni saqlay bilishligimiz. Birov aytgan sirni u masalan birovga aytmang degan bo'lsa ham, avvoda qarab turib sizga bir gapni gapirgan bo'lsa, birov eshitmayaptimikin, eshitib qolmasmikin deb aqabaqa qarab turib aytgan bo'lsa, demak shu omonat shu. Unaqa ham qilmasdan bitta majlisga to'planib turib, shu yerda bir sirli gapni aytilgan bo'lsa, Al majalisu bil amanati deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Shu majlis omonat bilan bo'ladi dedilar. O'shani o'sha bir guruhni, o'sha bir to'p odamni ichiga kirdingiz, o'sha yerda bir gapni gaplashishdimi, uni tashqariga chiqib gapirmang ekan. Ikkinchisi hasaddan saqlanish. Ibrat oladigan bu oyatlardan Sura Yusuf'un ayetlerinden ibret alabilenlerimizden bittesi hasattan saklanışlığımız. Çünkü bu hasatını güdeyem yaman illet ikerliğini hatta inki o Yakup aleyhisselam ailesinde terbiye kurgan kişiler Yusuf aleyhisselam'ın ögey ekelerine hem çitlep utmegenliğini şette beyan kılın yaptı da. Hasad sebeple ular Allah Ta'ala'nın peygamberi Yaqub aleyhisselam'ını ayıplaşıyordu. Karın otalarını ayıplaşıyordu hasad sebeple. Yusuf aleyhisselam'ını canlarına kas kılışka hareket kılışıyordu. Kur'an-ı Kerim'de bunlar doğrusu da şundayı değil yaptı. İz qalu la Yusufu ve ahuhu ahabbu ila abina minna ve nahnu usbah İnne ebâne lefî dalâlim mubîn deyişti de. Şu yerde akelere yetişti yaptı ki Yusuf ve onun ukesi yani Binyamin degen anası, ota anası bir bugün ukesi otamızga bizden göre suyuklirak. O halen ki biz köpçülükmiz, küçüliklerimiz otamızga yardım kıladigen qavmimizga yordam qiladigan, ularni qornini to'xlaydigan bizmiz o'qib kelib boshqa qilib. Lekin mana shuni otamiz yaxshi ko'radi-da, shu kichini bilardi deb. Inna abana la fi dalalin mubin deyishdi-da. Albatta otamiz aniq adashgan bu qilayotgan ishi bilan devor. Mana. Lekin Yusuf alayhisalomdagi fazilatlar Alloh taolo tomonidan ato qilingan fazilet ikenini ular körelmedi de hasetleri tüfeyliden. Bu Allah veredigen fazilet bu. Bu otası yaxshi ko'rib unga berib qo'yayotgan yo uni. Ha? O'sha Allah tarafından bu kişiye şu faziletlerde berilganligi uchun o kişi şu shunaqangi faziletler bo'ldi. Otalari ham shuning uchun o kişini ular yaxshi ko'ryapti şu faziletler bor ekan. Faziletleri bo'lganligi ekanligi uchun yaxshi ko'rayotganligini ahli yetmadi. Haset ularni aqllarini to'sib qo'ydi. Lekin nima bo'lganda ham Alloh taoloning irodasi ustun turadi. Hasadgo'y hech qachon murodiga yetmaydi. U o'zini o'zi yeb bitiradi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida aytganlar, "Al-hasadu kasad il-hadid" dedilar. "La yufariquhu hatta ya'kula" hatta ta'kula. Hasad temirning zangiga o'xshaydi.
O zeng temirden ajramaydı, hatta inki temirde yeb tugaguncha ajramaydı. Ana o hasad ham insondagi o'sha temirni zangiga o'xshagan narsa. O'zini yeb tugatmaguncha hasad undan ketmaydi. O'zini yeb tugatadi uni. Mana sura Yusufni o'qib ko'rsangiz, oxirliklariga borarsiz, Hazreti Yusuf alayhissalomga Alloh payg'ambarlik maqomini berganligi, odamlar orasida juda ham bir sharofatga, izzatga ega bo'lganliklarini ana shu yerda ko'riladi. Akalari bo'lsa-chi, qilgan ishlariga pushaymon bo'lib, ayblariga iqror bo'lib, tavba tazarru qilganlarini ko'ramiz. Demak, bu siz bilan bizga mana shu surani ba'zi bir oyatlari demak, hasaddan saqlanishimiz zarur ekanligi, chunki hasadgo'y hech payt najot topmasligini bizlarga o'qitiradi. Shuni bir odam bizdan ko'ra shunaqangi fazilatliroq bo'lgan bo'lsa, Alloh unga o'zini fazli bilan bir narsalarni bergan bo'lsa, biz unga havas bilan qarashligimiz, poka parvardigora, o'sha odamni holatini yana ziyoda qil, menga ham shunaqangi yaxshi holatlarni ber deb so'rashligimiz kerak. Hasadchi o'sha odamdagi o'sha yaxshi holatni yo'qolishligini va o'zida bo'lishligini istashlik va hasad bo'ladi. Havas bo'lsa-chi, o'sha xislat unda ham yaxshi bo'laversin, menda ham bo'lsin desa, ana buni havas deydi. Demak, siz bilan biz ana shunday hasad emas, havas qiluvchilardan bo'lishlikka harakat qilamiz. Agar bu surani o'qib shundan ibrat olsak. Uchinchi ibrat to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi amallardan chetlanish. Insonni haqdan toydiruvchi amallardan uzoq bo'lish, ularga kirishmaslik bizlarga vojib ekan. Hazrati Yusuf alayhissalomni Misr azizining xotini, Misr azizi degani Misrning podshosining vaziri degani. O'sha vazirining xotini bo'lgan Zulayho zinoga chorlaganda undan o'zlarini chetlatdilar, olib qochdilar. Bu gunohga qo'l urmadilar. Ana shunda Yusuf alayhissalom juda ham bir qiyin imtihondan o'tdilar. Chiroyli, juda ham Hazrati Zulayho juda ham chiroyli ayol edilar. Yana mansabdor, boy, xo'jayin xotin, zinoga chorlab turganda bu kishining iymonlari juda ham kuchli bo'lganligidan bu gunohdan voz kechdilar. Shariatda sobit turdilar. Ana demak, bizlarda ham agar shunday odamlardan bo'lsak, ahli jannatlardan bo'lamiz. Buni o'sha haligi Hazrati Imom Azam davrlarida o'sha paytdagi podshoh xotinini bir hazillashganlarida xotinlariga do'zaxi deyorgan ekan xotinlari. Ana shunda agar men do'zaxi bo'lsam, sen shutalaqsan degan ekan podsho. Endi xotinlarini juda yaxshi ko'rar ekan, hali achchig'i ustida hali gap chiqib ketdi. Endi nima bo'ldi bu masala? Chunki bir odamni do'zaxi yo do'zaxi emasligini bilish mumkin emas. Endi nima bo'ladi deb o'sha paytda ahli ilmlarni hammasini yig'ib so'rasa, hech kim bilmaydi. 3 kun muhlat bilib kelasanlar, bilmasang agar keyin jazo beraman qattiq deb podsho haligilarni g'adablaganda, o'sha Imom Azam rahmatullohi alayhining otalari ham ilmli kishilardan bo'lganlar. U kishi g'amgin bo'lib, endi ahli ilmlarga anchagina azob kelar ekan deb g'amgin bo'lib yurganlarida Imom Azam rahmatullohi alayhi o'sha paytda 6-7 yashar paytlari ekan. 7 yashar payti deydi. Otalaridan so'rabdilar, "Ota, muncha g'amginsiz?" desa, "O'g'lim, endi shunaqa bo'lib qoldi, endi siz tushunmaysiz." "Ha, yo'q, aytavering, nima bo'ldi?"
shunaqangi holat bo'lib qoldi desa, meni olib boring o'sha poshshani oldiga, men javob beraman degan ekanlar. Keyin olib boribdilar poshshoga, men javob beraman o'sha savolingizga desalar, qani aytchi bo'lmasam desalar, yo'q, siz savol soruvchisi shogirdmisiz siz, pastga tushing degan ekanlar. Taxtdan pastga tushing, men keyin o'tirib so'rayman, men taxtda o'tirib turaman degan ekanlar. Taxtiga o'tirib, qani endi so'rang deganda, shunaqangi desa, siz hech umringizda biron marta Allohdan qo'rqib shunaqangi yomon ishdan qaytganmisiz deganda, ha shunaqangi, bir qizni yaxshi ko'rardim, men poshozoda edim, o'shani bemalol zino qilsam bo'lardi olib kelib olib, lekin oldimga keldi ham, lekin Allohdan qo'rqqanimdan shu ishni qilmaganman deganda, siz do'zaxi ham emassiz, xotiningiz uchtalar ham emas, yashavering degan ekanlar. Ha nimaga, qaytdan qaysi hujjat bilan aytyapsan desa, va amma man xofa maqoma robbihi va naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'va deyapti Alloh taolo mana. Ammo Allohning oldida so'roq savol berishlikdan qo'rqib nafsini na xohishidan tiyalsa, qaysi bir odam nafsi yomonlikni istaydi-da, o'sha yomonlikdan nafsini tiyalsa, ana uni boradigan joyi jannat bo'ladi deb Alloh xabar beryapti. Demak, siz o'sha nafsingizni tiyibsiz ekan, demak, ahli jannatsiz, siz do'zaxi emassiz. Xotiningiz ham unaqangi ishtaloq bo'lgan yo'q, yashavering degan ekan. Shunda u kishiga alam degan unvon berishgan ekan. Alam degani eng bilimdon kishi degan. Xotinlarini, u kishini Imom Azamni onalarini oldiga odamlar, ya'ni o'zlarining yaqinlarida suyunchi deb borgan ekan. Nima bo'ldi? O'g'lingiz 7 yoshida alam bo'ldi degan ekanlar. Shunda u kishi aytgan ekanlar. Otasi o'sha bitta olmani tishlab qo'ymaganda besoroq 4 yoshida alam bo'lardi bu degan ekanlar. Qarang. Siz bilan bizni mana shu hikoyani o'zi tarbiyalab qo'yish kerak. Shunaqangi o'zi harom emas. Suvda ko'chada oqib kelayotgan narsa o'z kimniki emas endi. Ha? Haligini bir tishlab yeb qo'ysa, unaqangi katta gunoh bo'lib qolmaydi. Lekin o'shani bir tishlab qo'yib, birovni narsasini yeb qo'ydim deb, shuni rozi qilib kelaman deb borib, o'sha qaynatalarini chiqqanda, shunaqangi mana olmangizni yeb qo'ydim. Bir tishlab qo'ydim, mana qolgani turibdi. Endi shunga rozi bo'lsangiz desa, yo'q, rozi bo'lmayman. Bo'lmasa mana pulni oling, rozi bo'ling, yo'q. Bo'lmasa men yana muncha qo'shib beraman, yo'q. Katta pullarda imkoniyatlari bor pullarda aytsalar ham yo'q deb turibdilar. Nima qilsam rozi bo'lasiz desalar, ana shu qizim, uyda bitta qizim bor, uni ko'zi ko'r, qulog'i kar, oyog'i shal, qo'li shal. Ana shu qizimga uylansang roziman degan ekan. U kishi endi bu Allohning oldidagi hisob kitobdan qo'rqib mayli deb rozi bo'ptilar. Endi shunaqa bo'lsa ham peshona ekan olaman shuni deb. Rozi bo'lsa bo'ldi deb olganda, keyin ko'rsalar juda chiroyli, ko'zlari ham binoyidek, quloqlari ham bemalol eshitadigan, qo'llari ham ishlaydi, oyoqlari ham ishlaydigan bir chiroyli qiz ekan. Qaynotalardan nima, meni aldadingizmi, masxaralamoqchimisiz desa, yo'q. Ko'zi ko'r deganim nomahramni ko'rmagan, qulog'i kar deganim nomahramni gapini eshitmagan, qo'li shal deganim nomahramni ushlamagan, oyog'i shal shunaqangi nomahramni oldiga bormagan. Shuning uchun uni shunaqa deb aytdim degan ekanlar. Ana shunday otadan, ana shunday onadan tug'ilgan ana farzand, qarang, o'sha bitta olmani bitta tishlab qo'yganligini orqasidan 3 yil alam bo'lishligi orqaga surilib ketyapti. Endi yana ham bizlarni farzandlarimiz yo'lini topib yuribdi ham kattaga. Chunki biz uni farqiga bormayapmiz uni. Birovda narsasidan hech hazar qila olmayapmiz. Shubhali narsani-ku erta kunda haromligi aniq emas-ku deb turib urib qo'yapmiz. Alloh asrasin, yaxshilikka ko'rsatsin. Demak,
biz o'sha Hazreti Yusuf alayhissalomga o'xshagan o'sha mana bu noto'g'ri yo'llardan o'zimizni bu nima qilsak Allohdan o'shanaqangi fitnalarga oluda bo'lib qolmasligini so'rasak ajab emas bizlarni ham o'shanaqangi noto'g'ri yo'llardan Alloh asrab qilsa. Chunki mana shu sura Yusufning 23-chi oyatida varovadat hullati huwa fi baytiha an nafsihi va ghallaqatil abwab va qalat haytalak qala ma'azalloh innahu robbi ahsana masva innahu la yuflihu zolimun dedilarda. O'sha yana o'sha uyida yurgan xizmatkor yana Yusuf alayhissalom. O'sha vazir yo'lda sotib olib bu kishini arzimagan narsaga sotib olib uylariga olib kelib shu uyda xizmat qilib yurasan deb olib kelib qo'yganda u kishini. Uyda yuribdi Zulayxoni. Keyin boy yana mana eshiklarni bekitib qo'ygan. Kelib yoqqa deb o'zi talab qilib turibdi. Ana shunda ma'azalloh dedilarda. Allohdan panoh so'rayman deyardi. Bu ering meni hojam meni uyga olib kelib uydan taom berdi, ustivosh berdi, juda menga muomalani yaxshi qilib turibdi. Men o'shanga xiyonat qilamanmi? U zolimlar hech najot topolmaydi. Zolimdan murod xoinlar degan. Xoinlar najot topmaydi, men ham xoinlardan bo'lamanmi deb ana Allohga qochdilarda, ma'azalloh dedilar. Alloh panoh bersin bunaqangi. Ya'ni bunaqa ishdan Allohga qochamanman degan gapni gapirdilar. Demak, siz bilan biz ham Allohga qarab qochaversak, inshaalloh Alloh yomon yo'llardan asrab, bizlar ham yaxshi odamlardan bo'lsak ajab emas. To'rtinchisi to'g'ri yo'lga ergashishni olamiz ekan bu sura Yusufning oyatlaridan. Alloh taoloning rozichiligini va uni jannatga yetaklovchi haq yo'lga ergashish, Alloh taoloning rozichiligini topish va o'sha jannatga yetaklovchi haq yo'lga ergashib jannatga kirish Allohning g'azabiga, azobiga duchor qiladigan ishlardan saqlanishligimiz bizlar uchun vojib ishlardan ekanligini shu oyatlardan bilamiz ekan. Chunki mana Hazrati Yusuf alayhissalom zino qilishdan va saroydagi ayollarning chaqirig'iga yurgandan ko'ra mashaqqatli bo'lsa-da ham zindonni afzal ko'rdilarda. Mana bu to'g'risida Alloh taolo sura Yusufning 33-chi oyatida aytayapti. Qala robbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi va illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna va akum minal jahilin. Mana Allohga alay qaytganlarini qarangda. Ey poka parvardigoro, menga o'sha qamoq afzal dedi. Chunki bu Misrning o'sha kattalarini, rahbarlarining xotinlari bu Hazrati Zulayho Zulayhoni bu qilgan ishlarini xabar topib qolib ishlaridan u kishini yomonlashdi boshladi, ayiblashdi. Bir qulvachchaga oshiq bo'lib qopti bu. Qanaqangi ahmoq xotin ekan bu. O'ziga qulni teng qilibdi degan gaplarni qilishni boshlagandan keyin u xotinlarga bir ko'rsatib qo'yishlik uchun u Zulayho o'sha xotinlarni hammasini mehmonga chaqirib hammasini qo'liga pichoq berib, mana savzini to'g'raylik, ovqat qilamiz deb turgan yerida, ular savzini to'g'rab turgan yerida Hazrati Yusuf alayhissalomni o'shalarning oldiga bir chiqib o'tib ket, oldidan bir o'tib ket degan ekan. Hazrati Yusuf alayhissalomni chiroyliklaridan haligi xotinlar halinga mahliyo bo'lib qolib o'zlaridan ketaydigan qushlardan ketadigan darajada bo'lib qo'llarini to'g'rab olgan ekan. Va qatta'na aydiyahunna deb akbarnahu va qatta'na aydiyahunna deb
keltiradi oyatda. Alayni falamma ra'aynahu akbarnahu va qatta'na aydiyahunna degan. O'sha tafsirlarda ular o'sha ko'radigan oyini ko'rardi vaqti kelmasdan o'shani ko'rganda deyshadi. Deb tafsir qilishadi. Va qo'llarini kesib yubordi. To'ra yubordi qo'lini ali savziga qo'shib. Shunda sen bekarga emas ekansan u bu deganda u Zulayho aytdiki men undan shunaqangi talab qildim u meni inkor qilyapti. Agar men qilgan talabimga ko'nsa ko'ndi bo'lmasam buni qamatib yuboraman zindonga tashlataman degan edida shunda Yusuf alayhisalom aytdilarki Robbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh dedilarda ey Robbim menga qamoq yaxshi bular aytayotgan narsasidan bular talab qilayotgan narsasidan menga qamoq yaxshi dedilar. Ba'zilar shatta Yusuf alayhisalomni ozgina kamchiliklari bo'ldi shatta. Agar shunda menga qamoq yaxshi demasdan ey Robbim meni shularni makridan qutqargin deb duo qilganlarni Alloh qutqarib yuborardi. Endi Allohning taqdirida shu holatlar bo'lish kerak edi. U kishining og'izlariga u emas, bu keldi-da. Ana agar meni bularni makridan qutqarmaydigan bo'lsang, mana ularga mayil qilib qolishim mumkin. Ana keyin o'shanaqangi johillardan bo'lib qolaman u paytda deb Allohga nola qildilar. Alloh qutqardi-da shu bilan. Ana qamoqqa tushdilar. Qamoqqa tushishlari ham juda unaqangi bir nima bilan emas. O'zlarini haqliklarini isbot qildilar va baribir qamashdi baribir. U xotinlari talab qilib turib olgandan keyin qamaysan deb turgandan keyin qamoqni yubordilar. Bo'lmasam, bitta yosh bola beshikda yotgan bola guvohlik bergan u kishini pokliklariga. Shunda qochib ketayotganlarida, yo'q men nima qilmayman deb qochib ketayotganlarida shunda ko'ynaklaridan tortib qolgan ekan, ko'ynaklari yirtilgan ekan. Yusuf alayhisalom. Hali go'dak aytdi. Mana shu go'dak menga guvohlik beradi dedilar Yusuf alayhisalom. Guvohing bormi? Yo'q, men pokman dedi. Guvohing bormi? Mana shu go'dak guvohlik beradi. Hali go'dakdan so'rashganda aytdiki, agar uni ko'ynagi oldi tomonidan yirtilgan bo'lsa, Zulayhoning gapi rost, Yusuf yolg'onchi dedi. Arqa tomonidan yirtilgan bo'lsa Yusuf rost, Zulayho yolg'onchi deb aytdi. Qarasa arqa tomonidan yirtilgan, qochib ketayotganda tortganda. Yusuf alayhisalomda haqliklari bilindi-yu, baribir qamab qo'yishdi. Ana siz bilan biz to'g'ri yo'lga ergashaveradigan bo'lsa, shunaqangi najot topishligimizni mana bu yerdan, hattoinki o beshikda yotgan hali gapirishni bilmaydigan bola ham gapirib guvohlik berib haqligimizni Alloh isbotlab qo'yishligini mana bu yerdan ibrat olsak bo'ladi. Beshinchisi haq yo'lda sabr matonatli bo'lishligimiz kerakligi. Mana Yusuf alayhisalom juda ham katta qiyinchiliklarni boshlaridan kechirdilar. Akalari quduqqa tashlab ketishdi. U zotni karvon ahli quduqdan chiqarib olib, Misrda qul qilib sotishdi. Sotganda ham arzimagan tangaga, chaqaga sotildilar-da. Buni sababini Yusuf alayhisalom juda ham o'zlari chiroyli bo'lganliklari uchun bunday oynakka qarab turib, agar qul bo'lib qolsam, meni sotib olgani odamlarda puli yetmasa kerak. Qo'y hayollardan shu o'tgan ekan. O'shaning uchun u kishiga o'sha tanbeh yuzasidan arzimagan pulga chaqaga sotildilar-da. Va sharohu bi samanin bahsin darohima ma'duda deb Xudo Qur'onda keltirdi. Buni ham arzimagan tanga, sanaqlik tangachalarga sotildilar deydilar. Misr azizining xonadonida ayollar makriga va tuhmatiga uchrab bir necha yil zindonda yotdilar.
Bu qiyinçiliklerini Allah Taala'nın sınavı deb bilganliklari sebeple bir neçe yıllardan keyin hasadgo'y akalariga duch kelganlarida ham o'sha akalari o'ldiramiz deb harakat qilib quduqqa tashavorgan hech kim yo'q joyda. Keyin cho'lda karvon ketib turganda chetda quduq borligini ko'rib faqir tashaylik suv chiqib qolsa ajabmas deb tashaganda Yusuf alayhissalom chiqib keladilar. Keyin ular ovoladida, keyin Misrga olib borganda o'sha Misrning aziziga arzimagan pulga sotishadi. Ana shularda hammasini bu Alloh tarafidan ekanliklarini u kishi bilganliklaridan bu keyin Misrda xazinabon bo'lib, juda obro'li kishi bo'lib Misrning podshosiga vazirlik maqomini topgan paytlarida o'sha akalari oldilariga kelganda sanlar menga shunaqa qilgansan deb kechir ularni jazolamadilar-da, balki kechirib yubordilar haligilarni. Yaxshi muomala qildilar. Demak, mana shu bag'ri kenglik hammamizga katta ibrat ekan. Shunda sabrlik bo'lib o'sha darro odamlarga yomonlik qilishga o'tib ketmasligimiz kerak ekanda. Buni Allohning sinovi bu menga berar ekan. Faqatgina mana u odam unga sababchi bo'lib Alloh shuni qilgin deyapti, qilyapti. Bu Allohning sinovi bu deb qarashligimiz kerak. Haqiqiy Allohning do'stlari hech bir ishni bandasidan ko'rmaydi-da. Bironta ishni birov kelib shuni o'ldirib ketsa ham bu öldürdü demeydi, Allah öldürdü deydi. Allah canını aldı deyip koyuverdi. O adam yomonlik qilmaydi. Oğlunu ya akasını ya otasını kelip öldürüp gitse hiç parva qilmaydi. O adam yomonlik qilishga o'ylamaydi. Yana bu qiyinchiliklar o Hazreti Yusuf aleyhisselamda haq yoldan peygamberlik vazifasını bajarishdan to'solmadi-ku. Hattoki zindonda ikkita hamrohlari tush ta'birini so'rashganda, ularga avval Alloh taoloni tanishishdan gap boshlab, dinning mohiyatini bayon qildilar. Ha? U bu kishi zindonda yotganlarida poshshoni novvoyi bilan poshshoni oshpazi ikkovi ham qamalib qolgan edi. O'sha oshpaz aytdi bir kuni, rosa uzoq yotdi, yaqin 6-7 yil yotgan paytlarida o'sha haligi oshpaz aytdiki, men bugun tush ko'ribman. Tushimda poshshoga sharob quyib beryapman ekan, debdi. Desa, ya demak sen ozodlikka chiqar ekansan, poshshoga yana xizmat qilar ekansan, oshpazlik qilib sharob quyib berasan ekan, desalar hali novvoy u ham tush ko'rmagan edi-yu. Bu men ham ta tush ko'rdim deb aytib qo'yaychi deb. Men tush ko'ribman. Bir tandir bir savat nonni yopib boshimda ko'tarib ketaysam, hali nondan qushlar kelib cho'qayapti ekan desa, "Ey seni chiqsang poshsha osib yorar ekan-da, u boshingda qushlar cho'qib yer ekan" debdilar. "Ey ta'sir men ko'rganim yo'q edi" desa ham yo'q. Huziyal amrullazi kuntum tastaftiyan dedi-da. Fatvo so'ragan ishlaring bo'ldi, bajarilib bo'ldi degan ekanlar. Shunda shu tushlarini ta'birini so'ragan zamoti bu endi tezlik bilan meni borib poshshoga ayt, meni ham chiqarib yuborsin, men pokligimni mana hamma biladi-ku deb aytmadilar-da. Shunaqangi qiyinchilikda zindonda ahvolini hamma yaxshi biladi. Shunaqangi qiyinchilikda yotganda ham payg'ambarlik vazifasini avval bajarib qo'ydilar. Ya sohibai sijni arbabu mutafarriquna khayrun amillahul vahidul qahhar dedilar-da. Ey qamoqdagi, zindondagi ikkita do'stim, bu mana u bir necha minglab ilohlar qilib odamlar o'zlariga butlarni yasab olgan ilohlari afzalmi? G'olib bo'lgan, hammani mag'lub qiladigan, hammani yaratgan yagona zot Alloh afzalmi? Deb shunga iymon keltiringlar deb avval buni aytib turib, ularni iymonga da'vat qilib turib, keyin haligi najot topishini
bilgen haligi oshpazga keyin aytdilar-da. Uzkurni inda robbik dedilar-da. O'sha poshshoyingni oldiga borganda meni ham bir eslagin. Poshshoyga eslatgin, shu yotibdi, shu hali ham deb qo'ygin deb qo'ydilar. Demak, bu sabr matonatli bo'lishimiz kerak ekan. Biz arzimagan o'zimizni foydamizni deb manaqdagi shariatimizni hukmlarini tashlab ketib qolmasligimiz kerak ekan-da. Shariatimizni hukmini qilganimizda jinday qiyinchilik bizga kelayotgan bo'lsa ham, avval o'shani qilib qo'yishlikka harakat qilishimiz. Ana undan keyin ana u nafsimizni xohishi, dunyoviy ishlarimizni ana undan keyinga qo'yishligimiz kerak bo'ladi. 6-chisi odamlardan yordam so'rasa bo'lar aka. Chunki o'zidan zarar va zulmni ko'tarishlik uchun odamlardan yordam so'rashlikni joizligini mana shu hozirgi Yusuf alayhisalomda qilgan ishlarini aytib beryapmiz-ku. Uzkurni, uzkurni inda robbik dedilar, dedik-ku. Poshshoyingni oldiga borganda meni bir eslab qo'ydi. Mana shu kishidan Hazrat Yusuf alayhisalomda iymonlari komil, Alloh xohlagan paytda bu kishiga najot berishliklarini yaxshi biladilar. Shunday bo'lishlik bilan birgalikda anovi zindondagi hamrohlaridan bu zulmat, zulm tuhmatdan qutulishlik uchun yordam so'rayaptilar-da. Demak, bu biz yordam so'rashligimiz iymonimizga hech qanaqangi zarari yo'q ekan-da. Zarurat bo'lib qolganda yordam so'raymiz. Mana Alloh taolo sura Yusufning 42-chi oyatida va qala lillazi zanna annahu najim minhum azkurni inda robbik dedilar-da. Ya'ni o'sha najot topuvchi deb o'ylagan odamlariga, o'sha poshshoyingni oldida meni bir eslagin deb qo'ydilar dedilar. Natijada bir necha yillardan keyin podshoh tush ko'radi. Tush ko'rganda o'sha 7 ta semiz sigirni ko'radi. Keyin 7 ta arriq sigirni ko'radi. Shuda. Hali arriq sigir, hali semiz sigirlarni yeb qo'yadi. Shuni ta'birini so'rasa hech kim aytolmaydi. Ana shu paytda esiga tushib qoladi keyin haligi odamni. Yer bir qamoqda billa yotgan odamimiz bor edi, juda yaxshi odam edi. Tushlarda ta'birini aytardi, to'g'ri chiqardi. Meni ham najot topishimda o'sha ta'birini aytgan edi, mana chiqib mana xizmat qilyapman. Nargisini osilishini ta'bir qilgan edi, u to'g'ri bo'lib, u osilib ketdi. O'shandan so'rab ko'raymi deganda borib so'rab ko'rdim. So'rab ko'rganda u kishi darrov yugurib chiqib ketavermadilar. Bo'ldi, men hozir poshaga borib aytaman dedim. Nima dedilar? Borib ayt, o'sha xotinlar fikrini o'zgartirdimi yo'qmi? Meni hali ham xiyonatkor deyaptimi deganda so'ragandan keyin poshsha nima bo'ldi deganda yo'q. Men o'zim talab qilgan edim deb Zulayho tan oldi. Ana shundan keyingina o'zlarini pokliklari, xiyonatda emasliklarini aniq isboti bo'lgandan keyin keyin odamlarga ko'rindilar-da. Bo'lmasa odamlar yomon ko'z bilan qarardi. Ana shu, demak, yordam so'rash mumkinligi shu oyatdan bilindi. Endi bitta ancha gaplarni ham gapirishimiz kerak edi, lekin vaqtimiz ziqqolyapti. O'sha haligi yordam so'rash to'g'risida hozirgida odamlarda ichida shu payg'ambardan yordam so'rab bo'lmaydi. Ya Rasulullah deb chaqirib bo'lmaydi degan gaplar bor. O'shalarni hammasini isboti bilan aytib berib o'tib ketishimiz kerak edi shu yerda. Lekin mavizda tezisimiz hali anchagina bor. Endi o'zi vaqtimiz ham bo'lib qopti o'zi. Judayam hali ko'p edi, o'zini tuhmatdan poklash, xotirjamlik, kengchilik, sinov imtihonlardan keyin bo'lishligi, ehtiyoj tug'ilganda inson o'z qobiliyatini ma'lum qilishi, shuni bir ozgina aytib beraman. Ehtiyoj tug'ilganda odam
o'zini imkoniyatini odamlarga bildirsa bo'ladi. Mana shu yerda shu surada Hazreti Yusuf alayhisalomni qissalarida Yusuf alayhisalom o'sha haligi tushdi ta'birini aytib berganlaridan keyin shunaqangi 7 yil juda serobchilik bo'ladi, ekinlaringiz yaxshi bo'ladi. Keyin 7 yil qahatchilik bo'ladi. Ana shu 7 yilni ichida mana 7 yilda yig'ib qo'yganlaringda avvalgi 7 yilda yig'ib qo'yganlaringni yeb qo'yasizlar. Degan gapni gapirib turib, orqasidan ij'alni ala xazainil ardi fa inni hafizun alim dedilar-da. İc'alni ala hazainil ardi inni hafizun alim dediler. Ha? Mana şu yerlerde hazinesiga hazine bank koyayım. Ha? Çünkü ben juda ihtiyatkar, ha? Amanatga xiyonat qilmaydigan ve şunu hisob kitabını yaxshi biladigan adamman dediler. Ana bu kişi o'zlarini faziletlerini oshkor qilyaptilar. Bo'lmasam o'zini faziletini aytib o'zini maqtangan deymiz-ku uni. Maqtanish yaxshi emas-ku. Masalan men onuna qaman, men turib olib, men eng zo'r olimman, men onda qaman desam maqtanish bular hech kim meni yaxshi ko'rmaydi. Lekin Yusuf alayhisalom shatta shuni gapiryaptilar. Nimaga? Hojat bor u yerda. Hojat tushib turibdi. Chunki u kishidan boshqa odam bo'lsa uni eplalmasligi mumkin. Avvalgi 7 yilda dondunini ehtiyot qilib saqlab, keyingi 7 yilga yetkaza olmasligi mumkin-da. Ehtiyoj bor, odamlarda saloh nimasi, ehtiyoji shu odamni shekka chiqishligiga bo'lib turibdi. Shuning uchun o'zlarini shu fazilatlari borligini ochiq qilib aytayaptilar. Xuddi shunga o'xshagan hozirgi bizning davrlarimizda ham, mana masalan deputatlikka saylov bo'lib qolsa yoki podsholikka saylov bo'lib qolsa ular o'zlarini fazilatlarini aytishligi mumkin bo'ladi. Odamlar mana shu fazilatimni bilib saylasin, men odamlarga ana foydamni yetkazaman, mana unday foydamni yetkazaman degan yaxshi niyat bilan aytsa bo'laveradi ekan. Shu ba'zilar o'shanaqangilarni eshitganda juda yomon avaradi. Ha? Riyo.uz deb qo'yadi. O'zini maqtayapti, riyo qilyapti, unday qilyapti, bunday. Yo'q. Endi odamlarda foydasi shunda bo'laydigan bo'lsa, uni o'zini oshkor qilsa bo'lar ekan. Endi muhtaram aka-ukalar ko'z tegishi ham haqligi bitta bayoni bor edi. Musulmonlarning hayotida duoni muhimligi bor edi. Ha? Eng avvalambor o'zini haqqiga o'zi duo qilsa yaxshi. Ha? Shu birovlardan ham duo olsa yaxshiligi mana shu yerda bor. Endi ko'zni tegishligi haqligini o'sha akalari o'sha Misrga Hazrati Yusuf alayhisalomni tanimaydi. O'sha oziq-ovqat uchun borib kelib yurganda ketayotganda otalari Yaqub alayhisalomga bizga ruxsat bersangiz shaqa boramiz deganda aytgan ekanlar. Bitta eshikdan kirmanglar degan ekanlar. Misrda eshiklari ko'p, boshqa-boshqa eshigidan kiringlar. Deganda nimaga shunaqa qilgan desa tafsirlarda aytadiki ular juda norg'ul yigitlar, hammasi biro-biroga o'xshagan, juda baquvvat kelishgan yigitlar edi. Hammasi biro-biroga o'xshardi, aka-ukaligi bilinib turadi. Bunday ko'rganda odamlarning ko'zi tegib qolishi mumkin edi. O'shaning uchun ikkita-ikkita, bitta-bitta bo'lib odamlardan kiringlar deb otalari shunga buyurgan. Demak, muhtaram aka-ukalar, siz bilan biz hali buni o'qiversak, Sura Yusufni agar yaxshi o'qiveradigan bo'lsak, bunaqangi ibratlar juda ham ko'pda. Shularni bilishimiz mumkin edi. Alloh, Alloh, la ilaha